musulmonlarning eng afzallari kimlar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom imom abu dovudni rivoyatlarida suroqat ibn molikdan rivoyat qilingan hadisda aytadilarki sizlarni yaxshingiz o'zining urug'ini mudofaa qilgan kishidir modom gunoh qilmas ya'ni urug'chilik qilib millatchilik qilib birovga zulm qilmasa lekin o'zini yaqinlarini ashira degani urug' degani millat degani urug' degani o'zbek degani bitta urug' u bu kishilarni jipsligini ta'minlash uchun shariat bu narsani qo'ygan sizlarni yaxshingiz o'zining qavmini biz sodda aytadigan bo'lsak o'zining xalqini himoya qilgushilardir agar shu ishni ustida gunoh qilib qo'ymasa chunki bazilar himoya qilaman deb gunoh ko'tadi tajovuzga o'tib qoladi o'zini qavmini himoya qilaman deb boshqa qavmga zulm qilib qo'yadi bu harom joiz emas mana shu millatchilik shuning uchun aytamizki millatparvarlik bor millatchilik bor millatparvarlik talab qilinadi payg'ambarimiz aytgan gap shu xayrukum yaxshingiz deyayotganlari shu yaqinlarni mudofaa qilish o'z qavmi o'z oilasi u doira kengayaveradi o'zinizni oilangiz mahallangiz qavmingiz kengayaveradi lekin inson oiladan boshlaydi bu narsani qavmdan boshlaydi o'zini oilasiga o'zini yurtiga ge manfaat keltirmagan e, yani, boshqaga ham keltirmaydi eraqachon shuni me'yorini aytyaptilarki o'zini qavmini o'zini urug'ini himoya qilgan kishi eng yaxshingizdir yaxshilaringizdan ya'ni gunoh qilmasa shu ish bu nima degani kishi yaxshilikni o'zini yonidan boshlaydi degani infoq ham o'zingdan boshlaysan keyin ahlingga deganlaru keyin boshqalarga xuddi mana shu tartib shuning uchun bu biz ana shu o'zlikni saqlash ana shu o'zimizni millatimizni qavmimizni ham himoyasiga turishimiz uchun bu biz bu narsalarni saqlashimiz kerak o'zligimizni saqlanishi kerak an'analarimizni saqlashimiz kerak dunyoni qayeriga borsigam